yoshligidagi sho'xlikla karantinda bu qiz o'zi yaxshigina sho'xlik qilib qo'yibdilar. Sportsmenka qiz o'zi sho'xlik qilib karantinda zerkkanlardan qatoq chizdirib qo'yibdilar. Inglizchaga endi o'qishga yaxshimi? Lekin ma'nosi tushunmadim. Choose a hard way you'll not meet computers on it. Ishqilib o'qish yo'qdi, ma'nosi tushunmadim. Xullas boshladik. Mana qaranglar, bittada o'chadim deb so'rashadi. Mana bittada 3 vaqtda. Endi bu yerda masterni mahoratiga bog'liq. Chuqur qilib qo'yganmiz, yana ko'p ko'rib chiqib kelishi mumkin. Ko'rasizmi, o'sha ancha ochardi. Nima hech kimga obishcha chiqmayman, shu bittada tatuv ketadi deb. Chunki mana men degan tanishlarimni ham bilaman. Sразу ketqizolmay, eng qimmat lazerda qildirsam, sразу ketmasligi mumkin. Uchishga o'chadi, mana qaranglar, mana uchishga o'chadi. Mana yaxshi uchyapti. Bu yana tegidan ko'p qurib chiqib kelishi mumkin. Tak shu bunaqa yoshlikdagi sho'xliklarni qilishdan oldin yaxshilab kalla bilan o'ylash kerak. Miyani yoqib qilishim kerakmi, qilishim kerak emasmi deb. Nu chiroylida, hozir moda bo'yapti bu narsa. Endi moda ekan deb modadan ketadan qo'llasam. Menimcha keyin afsuslanasizlar. Kimgadir yarashadi. Kimgadir yaxshi, nu bir xilni o'zi bekor qildim, o'chib tashayim deb ko'plar murojaat qilishyapti. Chet elda juda ham moda bu narsa. Endi hammani o'zini dunyo qarashi bor, hammani o'zini orientatsiyasi bor, hammani o'zini kallasi bor. Yaxshi, yomon narsa deb maqtamayman. Tatuni baribir. Buni tomonlama qarasam, endi menga emasdir, balki bunaqa narsadan gapirish. Endi hozir asoslar qilishligi mumkin, mumkin emas bo'lgan holat bu. Tan saydab ham aqlli quvvatli deb o'ylamanglar. Bilasizlar, odatim shartli gapiradigan odatim bor. Xullas, yoshlikdagi sho'xliklar bilan xayrlashish harakatida bo'lsa og'riydi. Bo'lmadi, nega shunday bo'ldi? Посмотрим, как будет результат. Я вот спичка нормально, да? Ваш результат всегда был классный. Спасибо. Но когда тату, я не обещаю. Хоть вот удаляется, но все равно может подниматься. Еще повторно вы обязательно должны прийти. Хоп. Сайда косметолог по руку зачи до метамса. Йотто тутинс, фахат и яхсы. Но с Йошлиль Дэгэ Шохлиляна. Кэмэйтранс, бухзэм карантин дэ зерикеп, шу ищи хкоит кэлэ. Яшлик это что? Яшлик это молодость. Яшлик таки это молодость. Старость не радость, молодежь не гадость. Убила меня. Убила? Нет, такой это термин есть. Убили. Гапиз, бля. Кстати, что у меня там? Kanalimizda yangi bo'lsangiz, keyingi video roliklarni o'tkazib yubormaslik uchun podpiska tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'ling.